Assalomu alaykum, hormi, yaxshimisiz? Javob beraman, shu коробка dagi narsa sizda yo'q. Ochib ko'ramizmi? Mayli. Aha, ding! Права. Права ngiz bormi? Yo'q. Права olishni eng oson variantini o'rgataymi? Qarang, siz App Store'dan yoki Play Market'dan Oson Prava ilovasini yuklab olasiz va yuklab olish абсолютно tekin, и o'ta reklama va internetsiz ishlaydi va bir haftada sizga o'rgatishadi. Zo'r ekan. Zo'r ekanmi? O'shanga yuklab oling Oson Prava. Xo'p. Salomat bo'ling. Javob beraman, shu коробка dagi narsa sizda yo'q. Ochib ko'ramizmi? Да, давайте, окей. Права. Права ngiz bormi? Bor. E, gap yo'q. Qanaqa qilib oldingiz? Просто oldim. Просто o'zingiz o'qib o'rgandingiz. Да. Qaysi приложение dan foydalandingiz? Birinchi o'rinda Oson Prava chiqadi. Balkim Oson Pravadan olgandirsiz. Balkim, balkim. Sizga javob berish mumkin, ushbu коробка dagi narsa sizda yo'q. Ochib ko'ramizmi? Xo'p. Права. Права ngiz bormi? Yo'q. Права ni qanaqa qilib tez, oson olishni o'rgataymi? Qarang, uning uchun siz App Store'dan yoki Play Marketdan Oson ilovasini скачать qilasiz. И абсолютно tekin скачать qilish и internetsiz ishlaydi. И javob beraman, 100% ichidagi savollardan 20 tasi sizga test tushadi. Скачать qilib oling, брат. Xo'p, rahmat. Rahmat sizga ham.